Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 3-dekabr mana. Ko'limizga, Yozyovonda ko'limizga mana zo'rlarini to'kyapmiz. 100 kilodan tashqari mana ikkita kattasidan to'kib qo'yyapmiz. Bular mana bonusli baliq. 3-dekabr. Kelaverasizlar. Yozyovonda ko'limizga. 91lik 326 27 28 Telegram gruppamiz bor, Ashintal akassalar bor, Yozyovonda ko'lda. Adresi bundaroqdan tashlamading-da. Tashlavering hatta. Tashlavering, tashlavering. Qo'lidan tushganda tashlavering. Tashlavering. Ana. Omadini bersin. Adresini qayerdan tashlayapsan? Mana mana. Abdurasul deydi. Aka qani? Mana Yozyovondagi o'limizda. Aka, matdan irg'itaverasizmi? Mana. Bitta ko'rsatib qo'ying aka bunaqasiga mana baliq akalar. Kelaverasizlar. Yozyovondagi o'limizda. Irg'iting aka. Yo'l bo'yidan qo'ying, yo'lda bo'yidan. Iltimos qilib ishyapti. O'tur ya aka. O'shadan qo'yib yuboring. O'zi battan bo'lyapti. Tashlang endi aka, syomka cho'zilib ketyapti. Tashlang aka. Ana akalar, kelaverasizlar. Hammaga omad.